o'xshab qoladimi? Karantin boshlangandan beri Moskva metrosiga bo'lib odam chiqmaydi. Moskvada ham o'zi qattiq ketib karantin. Odamlar, odamlar shunaqa yerlarda ko'p bo'ladi, hozir vaqtcha odam bizni mana olinishni ko'rsa bo'ladi. Odam yo'q, bizlar obtaka kelamiz, bera obtaka. Mana bu yerda obtaka kelamiz. Metro bo'm-bo'sh. Bir vagon. Metroda bitta o'zingiz ketaverasiz metroda. Obtaka, to'g'rimi yolg'on? Alright.